Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun e'tiboringizga Shahxon Tohir rayoni Ko'kcha mahallasiga qaratamiz. Ushbu sotilayotgan xonadonimizning 3 sotuv 5 ta xona 3 ta sanuzildan iborat. Mana ko'rib turganingizdek, uyimiz uglovoy joylashgan. Mo'ljal Ko'kcha masjididan 500 metr ichkari kirgandi. Marhamat, hozir biz xonadonni ko'rsatamiz. Xonadonimizni umumiy ko'rinishi, ko'rib turganingizdek, uyimiz G-obrazli shaklda qurilgan. Bu yerda bitta mashina sig'adigan joy bor, o'rtada kichkina zelenoy zona. Bu yerda podvalga tushib ketadigan qismimiz va bu yerda mana sharshara uchun joy tayyorlab ketilgan. Oxirgacha hali bitmagan ekan, lekin basseyn va sharshalar quriladi. Hozir marhamat, sizlarga uylarning ichini ko'rsatamiz. Bu yerda marhamat, ko'rsatib bo'ladi. Xonamiz uchun bitta alohida sanuzil. Va bu tarafdan biz oshxonamizga kiramiz. Oshxonamizning razmeri 4x6. Uni ko'rinishini ko'ryapsizlar. Xo'p, oshxonamizdan keyin bu yerda bizda bitta kichkina prixojyamiz bor. Bu tarafdan alohida hovliga chiqadigan eshigimiz bor. Bu umumiy bitta sanuzil va bu tarafda biz mehmonxonamizga kiramiz. Bizning mehmonxonamiz. Mehmonxonamizning razmeri 8x5. Remontlarni mana ko'ryapsizlar, hammasi chiroyli. Abo'yla qilingan, remontlari toza, kirib yashashga tayyor. Ha, bu qismimizda bizda bitta ayvon, 3 ta xona joylashgan. Ayvonimizning razmeri 6x3. Bu yer tarafda bizda roditelskiy ota-onalar uchun mo'ljallangan bitta xona. Ichkarida o'zini sanuzili bor va ko'rayotganingizdek, ikki tarafdan garderob uchun shkaf qo'yilgan. Bu bizning yana bitta xonamiz. Va bu yerdan 3-chi xonamizga kiramiz. Bu bolalarning xonasi. Ko'rayotganingizdek, bu tarafga ham garderob uchun shkaf yasatilgan. Remontlarni hammasini ko'rib turibsizlar. Tarket qilingan, abo'yla yopishtirilgan, hammasi chiroyli, remontlar toza. Bu bizning podval qismimiz, hozir podval qismimizni ham ko'rib chiqamiz. Podvalimizda bizda kachilnamiz joylashgan va mana o'ng tarafda razbiznoy shkaf qo'yishgan ekan. Bu yerda kladovka sifatida foydalanishadi. Bu yerda bitta katta xonamiz bor. Xonamizning razmeri 7x5. Mana bu yerda katta oyna ham qo'yilgan ekan. Xonuvchilar uchun sportivniy xona qilib qo'ysanglar ham bo'ladi, sportivniy zal qilib. Hop, yana bir marta qaytarib o'taman. Ushbu xonadonimizda 3 sotuv 5 ta xona, 3 ta sanuzildan iborat. Boshlang'ich so'ralayotgan narxi 185 000 AQSh dollari. Agar kimgadir qiziq bo'lsa, opisaniyada telefondan qoldiramiz.